Sizlarni charchamay akalar. Xo'p, bu bizning azoblash xizmatini uchinchi qismi akalar. Manimcha to'rtinchi qismi ham bo'lsa kerak. Xo'p, akalar, sizlarga rahmat. Like 18 ta qilib qo'yibsizlar akalar. Hammasi uchun rahmat. Xo'p, akalar, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Bu biz uchun katta motivatsiya va kuch-quvvat akalar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar akalar. O'tgan safar esinglarda bo'lsa, shu yerdan o'tolmadik. O'zlaringdan so'rasa akalar, nima gaplar olamda, nimalar bo'lyapti, nimalar ketyapti, qayerda ketyapti? Ha, bizdan so'rasa yuribmiz, u yoqqa tashlab, bu yoqqa tashlab akalar. Shu o'yinni azoblash xizmatidan o'taman akalar. Xo'p, bu azoblash xizmatida akalar bizning asosiy vazifamiz shu azoblash xizmatidan o'tib, azoblash xizmatidan o'tib akalar. Shu o'yinni tugatib qo'yish akalar. O'yinni tugatib qo'ymasak biz akalar juda qiynalyapmiz, yomon qiynalyapmiz biz akalar. Qanday? Qanday mana shu yerdan chiqdim-ku hozir. Xo'p, osildim. Xo'p, молодец. Xo'p, давай. Ye akalar. Yaxshi chiq. Aha, chiq akalar. Xo'p, bu o'yinni tugatishga harakat qilamiz bugun mana masalan. Oson bo'lyapti o'yinlar ham. Hamma yoq oson kechyapti akalar. Xo'p, chiqamiz akalar. Like, obunani tezroq kuchaytirib yuboringlar akalar. Tezroq 50 ta bo'laylik va streamlarni ham boshlaylik akalar. Stream qilsak sizlarga yaxshi emasmi? Mazza qilib stream ko'rib o'tirasizlar akalar. Endi bu o'yin shunaqa o'yinlar ham olinadi. Har xil o'yin olaman akalar. Bitta bu o'yinlar emas. Endi bitta o'yinni polni tugatib chiqqunimcha olinadi-da bu o'yinlar akalar. Bitta o'yinni boshini oxirigacha tugatib, keyin boshqa o'yinga o'taman akalar. O'shaning uchun motivatsiya qilib bizni ham akalar qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman akalar. Sizlar ham harakat qilinglar, videolarimizga like bosinglar, obuna bo'linglar akalar. Xo'p. Sakraymiz, sakraymiz, sakraymiz. Sakraymiz, bu qog'ozga sakraymiz. Ha, apasi jilliya, apasi jilliya, блядь. Akalar, uzr, sekin shundoq. Apasi jilli, voy, apasi jilli. Nima bo'lyapti? Akalar, shuncha ko'raverib bittada chiqdik, batan chiqolmayapmiz akalar. Nima bo'lyapti bizga? Aytinglar. Akalar, like, obunani ezib qo'yinglar akalar. Like, obunani ezib qo'ysalar ham biz sizlardan bizga motivatsiya bo'ladi akalar. Xo'p, o'tdik akalar shu yerga. Xo'p. Aqochi to'kilmay nima? To'kilmasak akalar, yaxshi. Qaysi tomonga tushimiz kerak endi? Xo'p, chiqochi, chiq, chiq. Xo'p. Bu yoqqa yuraman. Jinnimi bu? Yo, jinnimi bu? Chiq. Fingzekun. Biz bu yoqqa yuramiz akalar. Voy akalar, nima bo'lyapti? Shuncha paytdan beri bittada o'tib ketgan, hozir o'tib ketolmayapmiz akalar. Nima bo'lyapti bizga? Tezlash. Ay, ay, tushib ketmasam bo'ldi. Yaxshi. Endi nima? Endi nima? Endi nima akalar? Endi qaqa? Qayoqqa? Tushuntirib bera oladimi kimdir endi qayoqqa borishimizni, akalar? Qayoqqa endi? Apasi jilli, apasi jilli. Ha, apasi jilli. Ertaga bizning do'stimiz chiqadi haligi, nima deydi? Minecraft haligi uy qurganimizda chuqurga tushib ketaverib, narsalarimiz chuqurga tushib ketadi, eslaringda bo'lsa. O'sha o'yinni olamiz, akalar. To'xta, yo'l yoqda, akalar. Yig'lavorginarim kelyapti, asabim o'ynayapti. Hamma videoni kechasi nechida olyapman? 11da olyapman почти, akalar. Kechasi o'yna o'ynab uxlolamanmi degan savol qiynayapti. Tushib ketsang o'lasan. Voy, apasi jilli. Xo'p, akalar, nima gaplar olamlar? Nimalar bo'lyapti, nimalar ketyapti, qayerda ketyapti? Akalar, obuna va layk tezib qo'yinglar. Siqilib ketaman, akalar, bu o'yinni ko'rib. Ha, akalar, bu videoda ko'ryapsizlarda, oson o'ylashlaring mumkin, akalar. O'zlaring tortib bir marta o'ynab ko'ringlar, keyin qiyinligini keyin bilasizlarda, akalar. Bundan bog'i bilmaysizlar buni qiyinchiligini. Xo'p, endi qayoqqa? Endi qayoqqa? Tushuntirib beringlar menga, endi qayoqqa? Endi qaysi ochiq mozorga boramiz biz? Kimdir tushuntirib beradimi, obunachilar? Kimdir tushuntirib bera oladimi? Tushuntiringlar menga. Qanday qilib o'tiladi bag'im? Yo finalga yetib keldingmi? Yo'q, hali unoqlar bor. Final bo'lish mumkin emas. Hali tepalar bor-ku. Xo'p, mana shu yoqqa yur deyapti, xo'p. Yurdim. Nima endi? Endi nima? Kelinglar, o'sha pastdan chiqaylik. Ha, qayerga yuramiz endi? Finalga yetib kelibmiz, akalar, endi ketdik, o'sha pastdan chiqamiz. Xo'p, ketdik. O'tgan videoda ham shu yerdan chiqqanmiz, akalar, endi bu safar ham shu yerdan chiqamiz. Xo'p, yuramiz endi mazza qilib tepaga chiqamiz, akalar. Boshi oson, tepasi qiyin. Shu oxirgi qism ekan, akalar. Oxirgi qism ekan. Shu oxirgi qism, akalar. Asablarni buzmayman, qaytib aytalar, xatib tushib ketaver. Akalar, layk obuna tezroq 50 ta qilib qo'yaylik. Streamlarni boshlaylik, akalar. Layk obunani tezroq 50 ta qilib yuboringlar, akalar, va biz streamlar boshlaylik, akalar. Iltimos, akalar, layk obunani 50 ta qilib qo'yinglar. Uzr. Final bo'lmasa, qaysi tomonga? To'xtab turinglar, akalar, buringlar. Bo'lmasa, endi qayoqqa? Endi qayoqqa? Aytmang, endi qayoqqa yuraman? Bitta narsa saqlaydigan joy bor, yo bir balo qiladigan joy bor. Asablarim buzilib ketyapti-da. Asablarim dosh bermaydi-da bu o'yinga. Qayerdan o'ynadim, qayerdan boshladim bu o'yinni biladi. Uzr, akalar. Uzr, asab buzilganda miyam chalkashib ketyapti, akalar. Uzr sekin olganim uchun. Akalar, biz shu yerda video tugatamiz, chunki mana Asarov dosh bermayapti bu o'yinni o'ynashga. Akalar, sizlardan layk, obunani kutib qolaman va bizga kanalimizda 50 ta laykni bosib qo'yasizlar va biz strimlar boshlaymiz, akalar. 50 ta layk to'plab qo'yasizlar degan umiddaman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar va keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, akalar.